Aziz muxlislar, yaqin kunlarda yurtimizga muborak Ramazon oyi ham kirib keladi. Shu munosabat bilan islom.uz portali tahririyati Ramazon oyi va uning ro'zasiga bog'liq masalalarga bag'ishlangan maqolalar, suhbatlar, mavizalar, audio va video roliklarni sizlarga taqdim etishni maqsad qilgan. Ana shunday xayrli ishlardan bittasi Ramazon suhbatlari video roliklari jamlanmasidir. Ushbu Ramazon suhbatlari savol-javob tarzida bo'lib, undagi savollarga Usmon ibn Mas'un jome masjidi imom xatibi Ishoqjon domla Muhammadjon o'g'li tomonidan javob berilgan. O'ylaymizki, ushbu Ramazon suhbatlari siz aziz muxlislarga manzur bo'ladi. Alloh taolo barchamizga muborak Ramazon oyini xayrli qilsin.